Salam, Cavlan Asatullayev, Apogel Oyğası və Dabum Pşşş Başladık. Orta ola, bizə də SteelSeries Prime abzoru. Torsan etsən bu mışkı, bəlgi bir 2001-ci ildə çıqqan ofisini mışkılı gibi oxşirkən. Ləkin, mana şu mışkanı, ən zor kibersportivni mışkanı işləp çıxar gəllər, işləyən. Qorturgeninizdik, mışkı cüdəyəm müstahkəm upakovka bolgan və transportirovkada bunun üçüncü şikast yetmiydi. Mışkı komplekti de 2 metrdan uzun bolgan aplokka qılıngan sıfatlı kabel, yani bu kabel pamətki ege, bugünkü kunda bu qanchalik aktual fişka, ləkin şunaqa kabel ekan. Hop, kichkinagina instruksiya ko'rinishidagi, vkladish ko'rinishida emas. Portugal tili, italyan tili, fransuz tili, nemis tili va rus tili bor. Va mishkani o'zi. Da, haqiqatan ham o'sha 2000-yillarning boshidagi ofisning mishkiga o'xshaydi, ammo bilasizmi, qachongacha bu shunaqaga o'xshaydi? Qachonki uni qo'yib, ustiga kaftingizni qo'yishingiz bilan. Simetriya shakliga ega bo'lgan, bu degani faqatgina o'ng qo'lga mo'ljallangan, ammo juda ham qulay va kaftingizni shundoq qamrab oladigan mishka. Ya'ni buni dizayni, RGB chiroqlarini yoritmasi, boshqa narsalarga ko'p e'tibor berilmaganda, aynan qulaylikka, ya'ni gamerlar uchun kibersportivniy qulaylikka juda ham mo'ljallangan mishka ekan. O'zi SteelSeries kompaniyasi mishka ishlab chiqarishda muvaffaqiyatga erishgan, ya'ni o'sha SteelSeries Sensei mishkasida juda ham katta revolyutsiya qilgan. Undan keyin bo'lsa, yaqindagina chiqqan SteelSeries Sensei 10 yubileyli versiyasida ana endi menimcha mana mana shu mishka o'zini o'rnini ko'rsatib qo'ysa kerak. Chunki haqiqatan ham boshqa hech narsaga e'tibor bermasdan faqatgina qulaylikka, haligi uklon qilingan deydi yurishchasiga, qulaylikka yondashilgan mishka hisoblanadi. O'rtoqlar, bizda hozir mladshiy narsa o'yotdilar, shuning uchun mladshiyga salomlarimizni yetkazib qo'yamiz. Mladshiy, sog' bo'ling. Do'stlar, bir narsani eslatib o'tishni o'zimga joiz deb topdim. Avvalambor SteelSeries Prime bu mishkalar seriyasi va bizda bugun eng arzon va eng sodda versiyasi, ya'ni bu simli, oddiy bo'lgan seriya. Bundan tashqari Prime Plus versiyasi bor. U yerda mishkani tagida kichkinagina ekranchasi bor, CPI DPI ko'rsatkichlariga javob beradigan va SteelSeries Prime Wireless versiyasi bor. U mutlaqo simsiz versiya. Bu bo'lsa eng oddiy va eng arzon. Demak, mishkani formasi Rival stilida ijro etilgan. Tak, mishkani o'zi balandgina, kaftga mana shundoq qo'yganingizda baland va shunga yarasha mana yon tarafidagi, ya'ni chap tarafidagi knopkalarimiz ham ancha tepada joylashgan. Ammo bu knopkalar mishkani o'zini hajmiga bu knopkalar biroz kichkina. Demoqchimanki, agar mishkani katta kaftli yoki o'rtacha kaftli insonlar ishlatadigan bo'lsa, ularga mana shu knopkachalar biroz kichkinalik qilishi mumkin. Ammo juda ham yoqimli bosish uchun ham slide uchun ham mo'ljallangan, ya'ni formasi slide orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Ya'ni bosishni nazarda tutyapman. Qo'lingizni shundoq qilasiz, bosiladi. Pastdan tepaga yoki tepadan pastga. Farqi yo'q. Fokusingizga qarab. Keyin yana qanaqa o'yin o'ynayotganingizga qarab. Keyin o'yinni yaxshi o'ynashingiz yoki yomon o'ynashingizga ham qarab. Вообще o'zi qo'lingizning gruppasiga ham qaraladi. Unaqa payt. Bu albatta hazil. Un tomoni esa unaqa katta o'zgarishga ega bo'lmagan, ammo mana men biz akrublyonni kelyotgan joy tekis bo'lgan, chunki jimjiroq uchun juda ham qulay. Ammo bir dona formadagi minusi shundaki, uni ko'tarib nima qilishingiz uchun ozgina siqishingiz kerak. Mishka ishlangan material, ya'ni plastik juda ham sifatli plastikdan tashkil topgan, haligi matovoy plastik. Barmoq izlari endi qo'lingiz tellaydigan bo'lsa, kaftingiz tellaydigan bo'lsa tez qoladi. Lekin boshqa mishkalarga nisbatan, ya'ni shu boshqa matovoy plastmassada ijro etilgan mishkalarga nisbatan, buni haligi terlagan yoki dog' bo'lgan joylarni ketkazish osonroq ekan. Knopkalarda agar yaqinroq qaraydigan bo'lsa, knopkalarning o'zida barmoqlar uchun ozgina izgib bor va bu ham o'sha qo'lda qulay ishlatish uchun xizmat ko'rsatadi. Xo'p, endi knopkalarga alohida to'xtaladigan bo'lsak, klik bizi o'rgangandan biroz boshqacharoq, chunki bu yerdagi knopkaga xizmat ko'rsatuvchi переключатель
ozgina boshqacha texnologiya asosida qilingan. Ya'ni Prestige OM deb nomlanadigan optika mexanikiy переключательli. Birinchi navbatda ichidagi qismlari plastmassadan tashkil topib turib, ular har bosilganda unga ta'sir ko'rsatgan bo'lsa va vaqt o'tib bu plastmassalar cho'zilib, keyin double clickli oqibatga olib kelsa, bu yerdagi переключательga asosiy xizmat ko'rsatadigan mexanizm temirdan tashkil topgan va u pružinka shaklida. Bu degani mana shu mishka ancha vaqt yetib beradi. Nu endi agar bu yerdagi raqamli ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, mishka 100 million marta bosishga mo'ljallangan. Keyin umuman kliki optikski hisoblanadi. Bu narsani sizga hozir bittada tushuntirib berishim qiyin. Bu degani tezroq degani oldingilarga nisbatan. Asosiy knopkalarimizning atrofidagi zazorlari kengroq ishlangan. Bu estetik ozgina sizga zavq bermasa ham, ammo o'yin o'ynayotganda, ayniqsa action o'yinlarini o'ynayotganda mishkani o't betini bosib olganingizda sizga zazorlar kichkinaligini hisobiga knopkalar bir-biriga tiqilib qolmaydi. Mana shu joylargacha hattoki o'ylab chiqilgan. Bu balki ko'rinishi uncha emasdir, ammo kibersportivni foydalanuvchilarimiz uchun juda ham zo'r va qulay. Men bu narsani praktikada hattoki o'zim ham sezdim. G'ildirakchamizni prokrutkasini qadamchalari dadil, ammo biroz kattaroq. Hop, ovozi unaqa eshitilmaydi. Hop, tek tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, bir dona knopkamiz bor va bu CPI va DPI ko'rsatkichlarini o'zgartiradigan knopka. Men boy aytganimdek, plus versiyasida yonida kichkinagina ekranchasi ham bor va mana shu ekranchasida siz CPI DPI holatini ko'rib tursangiz bo'ladi va в принципе, haligi programnoye obezpecheniyasi ham kerak emas. Chunki bu yerda programnoye obezpecheniye yordamida o'zgartirish mumkin bo'lgan funksiyalar juda ham kam. Kabelimiz shu boy yuqorida aytganimizdek, haligi oplyotka qilingan, sifatli, pamyatga ega, aktualni bo'lmasa ham va uchida qani bir chetida yo'q. Qani buni lipuchkasi? Ha, mana ekan. Shu orada bitta sekret savolni berib ketishni o'zimga jozib topdim. Siz qanday mishka ishlatasiz va mishkangizdagi knopkalar nechta? Bu sekret savol. Hop, mana bu lipuchkamiz. Simizni kalta qilib qo'yish yoki bo'lmasa transportirovkada uni qulay qilib olib yurishingiz uchun xizmat ko'rsatadi. Hop, razyomimiz mana bunaqa bir ajoyib uchburchak shaklidan o'tib turib, micro USB portimizga kirar ekan. Bu nimaga qilingan? Bu original, faqatgina original bo'lgan o'zini kabelini ishlatishingiz mumkin degan namyokka beryapti bizga Steel Series. Qulay yo'q. Qulay lekin haqiqatan qulay. Mishkamiz ana sensori topovoy hisoblanadi. Ya'ni Steel Series o'zini texnologiyasi, albatta Pixar bilan hamjihatlikda qilingan razrabotka bu. Uni nomi esa True Move Pro deb nomlanadi. Bu nima degani? Mishka kovrikda ham, stolda ham xohlagan joyimizda o'zini yaxshi his qila oladi va o'yinlarga juda ham zo'r. Soft Steel Series Engine 3. Bu soft haqida ko'p gapirib o'tirmaymiz. Oldingi obzorlarimizda, ya'ni Steel Series mishkalarini obzorlarida gapirib o'tganmiz. Soft prinsipi yaxshi, umuman olganda yaxshi, yomon emas, ammo funksiyalari biroz kamroq konkurentlarga nisbatan. Xulosa qilamiz. Ancha yillardan beri va nihoyat Steel Series qulay va sifatli bo'lgan mishkani ishlab chiqardi. Va buning uchun Steel Series'ga o'rtoqlar, biz har galgidek APG'ni an-anasiga sodiq qolgan holda mana shu mishkani, ya'ni mana shu mishkani sizga, ya'ni siz aziz obunachiga sovg'a sifatida taqdim etamiz. Siz faqatgina bizni arzimagan shartlarimizni amalga oshirishingiz kifoya. Shartlarimiz bo'lsa juda ham oddiy. Siz birinchi navbatda bizni Instagram sahifamizga o'tib turib, obuna bo'lasiz. Mana shu videoga like bosasiz va shu videoni ostiga o'zingizni 3ta haqiqiy akkauntga ega bo'lgan do'stingizni belgilab comment qoldirishingiz kerak bo'ladi. G'olibimizni biz mana shu video chiqqandan keyin, ro'parasi 10 kundan keyin YouTube'da random tanlash yo'li bilan aniqlab olamiz. Va eng so'nggi shartimiz shundan iboratki, tanlab olgan, ya'ni randomda chiqqan ishtirokchimiz YouTube'ga mana shu dasturimizdan o'rtasida berib o'tgan sekret savolimizga javob bergan bo'lishlari kerak. Ya'ni qisqa qilib aytaman, Instagram obuna, like, uchta do'stingizga belgilaysiz, YouTube'da bo'lsa shunchaki sekret savolga javob berasiz. Bo'ldi. Randomni kutasiz, yutasiz, xursand bo'lasiz. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz, komment yozamiz va obuna bo'lamiz. Sizlar bilan Javon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.